X3Fi brendidan mana shunday tuning qilingan sichqoncha yoki mishkani yutib olmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni oxirigacha ko'ring. Salom pakapak. Gamerlar uchun videolar olishda davom etamiz. O'tgan safar gamerlik noutbuk haqida gapirgandik. Agar tomosha qilmagan bo'lsangiz, mana bu yerda video chiqadi. Uni bosib tomosha qiling. Juda ham qiziqarli noutbuk, sizga qiziq bo'lishi aniq. Lekin gamerlar faqatgina noutbuklar bilan chegaralanmaydi. Bilamizki, ular moshni, sochni kompyuterlar yig'ishni yaxshi ko'rishadi va bu kompyuterlarga alohida aksessuarlar ham sotib olishadi. Va mana shu aksessuarlardan bizda mishka bugun bitta emas, ikkita. Mana bunda juda ham ajoyib klaviatura bor. Va mana bu nima ekan deb ko'rishingiz mumkin, men ham qiziqdim, uni videoning o'rtasida bilib olasiz. Va albatta mana bu retro stildagi gamerlik mishkasini, ya'ni sichqonchasini biz videoni oxirigacha ko'rganlarga sovg'a qilamiz. Demak, videoni oxirigacha ko'ring. Bugungi videomiz shuncha uzun bo'lmaydi. Tezda unpacking qilamizda uni sizga sovg'a qilamiz. Ketdik. Brend haqida gapiradigan bo'lsak, HTRFE yozilgan, no X3Fi deb o'qiladi. Bu Shvetsiyadan kelgan brend. Men Interbrands do'koniga borganimda, xo'sh gamerlarga video olishimiz kerak, qaysi brendlarni tavsiya qilasiz deganimda, men shuni tavsiya qilishdi. Narxini qarasam, narxi qimmatga o'xshayapti. Voy, arzonrog'i yo'qmi desam, arzonlari bor, lekin yaxshilardan biri shu. Lekin bu hali narx bo'yicha prekarsmen emas, bundan ancha qimmatlari ham bor deyishdi va mana shuni berishdi. Demak, sifatiga hozir baho beramiz va umuman olganda tashqi ko'rinishiga ham baho beramiz. Bu qutimiz ochilgan, meni qo'lim qichib ochildi. Mana qarang, ranglarini rang bo'yicha bu eski mishkalarni eslatadi, retro usuldagi. Buning nomi ham RGB retro. Xullas, mana mishka. Materiallar sifati bo'yicha yaxshi, qo'lga juda ham приятный deydi ruschada. Bu yerda albatta USB, ko'pchilik hozir USB Type-C kutayotgan bo'lishi mumkin, lekin ko'plab PC-larda aynan oddiy USB, USB-A va oddiy rezinadan emas, mana shunday ipga o'xshagan simi bor ekan. Uni mana bizning noutbukimizga ulaymizda, xameleon bo'lib ketdi. Menimcha kadrda hozir ko'ryapsiz, chiroyli ko'rinyapti. Demak, ichlari ko'rinadi. Buni qo'lingiz terlamaydi. Mana ba'zi gamerlar kechalari bilan o'ynab chiqadi. Maktab paytlari kompyuter xonalariga borganimizda notch degan ta'rif bo'lardi. Notchga qo'yilsa, narxi arzon va kechasi bilan ertalabgacha o'ynashingiz mumkin. Shunday insonlarga mo'ljallangan mishka bo'pti. Ventilyatsiya tomonidan juda ham yaxshi. Bu juda yengil sichqoncha, 69 gram bor yog'i. To'g'ri, bundan yengillari ham bor, lekin bu o'z vazni uchun juda ham mustahkam qilingan mishka. Oddiy biz o'rgangan mishkalarning vazni odatda 100-150 gram, bu 69 gram, demak qo'lingiz charchamaydi. Va mana plastikka e'tibor bersak, uni mana bosganingizda hech ham qatlanmaydi. Ya'ni sifati juda ham yaxshi va ko'rinib turibdiki, qalinligi ham juda yaxshi. Demak, mustahkam, ancha vaqt sizga xizmat qiladi. Mana bu tugmachasi aynan RGB uchun javob beradi. Demak, buni bosganingizda o'zgarishi mumkin. Va sizga aynan qaysi rang kerak bo'ladigan bo'lsa, buni bosib turib o'zgartirasiz. Masalan, aynan sariq, ko'k, pushti rang, qizil rang va hokazo. Agar sizga tezligini o'zgartirish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana buni bosasiz. Demak, mana sekinlashdi va yorug'ligini sozlamoqchi bo'lsangiz, demak, mana bu tugmalar. Barchasi o'zingizga mos yonishi mumkin. Menga albatta
mana bu variant ko'proq yoqdi mana. Bu yoki mana bu. Qo'lda turish jihatdan ham va tugmalarining bosilishi ham yoqimli. O'rtasidagi rolikning ikki tomoni rezinalangan, demak qo'lingiz sirpanmaydi, juda ham yaxshi ishlaydi va uning ham ichida lampochkasi borga o'xshayapti, lekin menimcha bu shunchaki prozrachniy plastmassa, u ham xullas yonyapti. Va uning rejimlarini o'zgartirish uchun mana shuni bosish kifoya. Mana bu tomonida ortga va oldinga knopkalari bor, ularni bosib o'yinlarda ham sizga asqo tushishi mumkin albatta, yoki oddiy shu Windows ishlatayotganingizda papkalarda agar masalan navigatsiya qilsangiz, orqaga oldinga siljishi mumkin papka. Sensorga keladigan bo'lsak, Pixar 3389 sensor o'rnatilgan, gamerlar buni yaxshi bilsa kerak, bu eng yaxshi sensorlardan biri, aniqligi va tezligi jihatdan hech kimni xafa qildirmaydigan sensor. Va pastki qismining ham dizaynini ko'rsangiz mumkin, juda ham mustahkam. Retro deganing sababi bu eski mishkalarning rangini eslatadi. Esingizda bo'lsa, ilgari aynan mana shu rangda ko'p bizda mishkalar, ya'ni sichqonchalar chiqardi. Bizda emas, endi umuman dunyoda. Hozir butun dunyoda retro juda ham mashhur trendga aylanyapti. Va ichida mana X35 deb yozilgan bu shu uning teshikchalari ichidan ko'rinyapti mana. U ham tovlanyapti. Bu ham chiroyli. Dizayn jihatdan albatta, agar klaviaturangiz ham retro bo'lsa, bu zo'r tushadi. Agar sizga qora rangdagi mishkalar yo'qsa, mana xuddi shuni o'zidan qora rangida ham bor. Hozir ochamiz, ochilmagan, yangi. Bu ham xuddi o'zidan aka-uka sichqonchalar, lekin oddiy jeriga o'xshagan sichqonchalar emas, moshni sichqonchalar. Demak, mana qorasi ham juda ham chiroyli. Bunda ham tugmalarini bossak, agar turli xil rejimlari bor. Mana qizil, yon, qizil boshi chiroyli ekan. Mana qaysi biri sizga ko'proq ma'qul? Izohlarda qoldiring. Qorasimi yoki retro variantmi? Akmal aka qorasiga ovoz beryaptilar, men retroga ovoz beraman. Siz qaysiga ovoz berasiz? Qani qaysi birimizni ko'proq poddashga qilasiz? Buni hamma joyi qop qora. Mana bu knopkalari ham qora, tepadagi knopkasi ham qora. Agar mishkaning ostiga qaraydigan bo'lsak, ikkalasida ham gertslar bo'yicha переключательлари bor, 125, 500, 1000 gertsgacha. Xo'sh, mishkalarni ko'rdingiz va asosiy qurilmalardan biri, aksessuarlardan biri bu klaviatura. Klaviaturasiz o'ynash imkoni bor ba'zi bir o'yinlarni, lekin baribir klaviatura bu juda ham kerakli narsa va gamerlar uchun mana maxsus klaviaturalardan biri. RGB podsvetkasi bor, yonadi va bu ham retro desam bo'ladi endi, lekin hozir bu rang jihatdan retro emas. Agar bir 2-3 yil emas, mayli 5 yil oldin shunday klaviaturada o'ynayman desangiz, voy eskirgan klaviatura deyishardi. Lekin hozir trendda aynan mana shunday baland-baland klaviaturalar, umuman olganda gamerlar uchun bo'lgan klaviaturalar asosan mana shu stilda bo'lgan doimo. Lekin esingizda bo'lsa, bir vaqtlar mana noutbukning klaviaturasiga o'xshagan yassiroq, pachoqroq klaviaturalar moda bo'lgandi. Hozir mana bizda xuddi pechatniy mashinkadagi klaviaturaga o'xshab ulab ko'ramiz. Mana pulsatsiya berib yondi. Agar sizga yaxshi ko'rmagan bo'lsa, hozir svetni o'chirib siz uchun olamiz qaytib. Lekin yonishlari chiroyli. Mana elevatsiya qilib ko'k, yashil, sariq, qizil. Klaviaturaning nomi K4RGB. Orqasida hech qanday tugmalari yo'q, hammasi old tomonida. Sanab o'tirmayman, juda ham ko'p tugmasi bor. Hozir sizga yaxshi ko'rinish uchun uni chiroqlarini o'chiramiz. Mana rangini ko'ryapsiz, buni o'zgartirish mumkin. Bunisini tanlasak, mana pulsatsiya beryapti. Ko'k rangda, turli xil ranglarda birdaniga yonyapti mana. Chiroyli.
bunisida ana shunday sekin pulsatsiya qilsa kerak, uchib yonib yashil va mana busi ham qiziq, mana buni bossak bosgan joyimizdan valna ketyapti mana shunday har xil ranglarda. Ya valna, novaya valna. Oyoqchalari rezinadan bo'lgani uchun sirpanmaydi, mana turibdi yaxshi. Keling, klaviaturaning ovozini eshitib ko'ramiz, ya'ni uning tugmalarining ovozi. Пробел овозы баланд, лекен қолган тугмалары яхшы. Менге овозы уланин масофасы, босылыш масофасы жуде мақул. Ума олганда сифат чихаттан клавиатура жуде ям яхшы мустахкам курулган. Ана қайр мақчы болсангиз, бос мақчы болсангиз жуде ям қиын босылады. Унин пластики жуде ям қалын. Past tomondan ham qarasak, mustahkam qilingan. Demak, orasida mana rezinkasi yo'q ekan mana bu tomonda. Odatda o'rtasida ham rezinka bo'ladi. Qanchalik muammo bo'lmadi. Ja, agar rezinka kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zbekcha qilib jvachkaga yopishtirib qo'ysangiz bo'ladi. Tugmalarining sifati, ya'ni keykaplarning sifati ham yaxshi. Stab deganda tugmalarning birdaniga to'liq bosilishi uchun uni aynan o'rtasini bosish shart emas. Chetdan bossangiz ham tugma qanaqadir o'ynamasdan shu bosilaveradi. Bu juda ham yaxshi. Masalan, ba'zi klaviatura, arzon klaviaturalarda ko'rgansiz, probelni bu tomondan bossangiz qiyshayib bosiladi. Mana bunda probel ikki tomondan ham bosilyapti. Va stabilizatsiya deganda aynan shu nazarda tutiladi. O'yinlarda menimcha shu klaviaturalardan yaxshisi yo'q. Ha, GTA agar o'ynasam, "Hey, so yam" deb yozsam bo'ldi. Yana qanday kodlarni bilsangiz, izohlarda qoldiring. Umuman olganda bu gamerlik segmentida endi ja masalan Mercedes emas-u, chunki bundan ham qimmatlari bor. Sifat jihatdan bu ana shu Mercedeslarga yaqin, lekin narx jihatdan sal pastroq turadi. Lekin baribir qimmat tuyulishi mumkin. Men buni ko'rganimda voy, buncha qimmat deb so'ragandim. Demak, mana bu klaviaturaning narxi 1.5 million va 1.5 million qimmat desam, ustimdan kulishdi. Gamerlar bundan ham ko'p sarflaydi deyishdi. Mana bular qorasi 750 ming, retro varianti 850 ming. Voy, bu ham uncha qimmat desam, 300 dollarga bor deydi. Ashaddiy jinnilari menimcha sotib oladi va bu ham aynan ashaddiy gamerlarga mo'ljallangan, lekin oddiy foydalanuvchilar ham maza qilib ishlatishadi. Muhimi shuki, bu Shvetsiyadan, demak, dizayni, materiallar sifati hammasi mana sifatiga, narxiga mos. Va mana bu qolib ketdi-ku, bu nima ekan deyishingiz mumkin. Men ham buni ko'rganda hayron qolgandim, bu ham alohida sotiladimi deb. Hozir ochsam ko'rasiz. Bu qurilmaning maqsadi sizning simingiz stolning orqasiga ochib ketmasligi uchun. Juda ham ashaddiy gamerlar bo'lsa, mana shunday qo'yadi-da stolning ustiga, keyin o'ynaydi. Bemalol, chunki simi qochib ketmaydi. Mana shuning o'zi 245 ming turar ekan. Mana shu narsaning o'zi. Endi bu qanchalik sizga kerak yoki yo'q bilmadim, lekin menga qiziq ko'rindi. Mana buni ham oling deydi. Abzor qiling deyishdi. Endi buni jack katta abzor qilib bo'lmaydi bunga, lekin mana mishka bilan sotib olsangiz bo'ladi. Endi 1.5 millionga yoki 300 dollarga mishka olsangiz, endi bitta mana shunisidan olasiz-da endi. Bu xuddi Malibu bo'lgandan keyin bitta yaxshi disk qo'yasiz-ku Malibuga qimmatidan. Lekin Malibu olmanglar. Stop uzoqdir.
Bo'ldi, videomiz ko'p cho'zilmasin. Bu aynan shu aksessuarlar haqida edi. Bu eng qimmat ham emas. Xtrify brendidan eng arzoni ham emas. Mana ssilkalari chiqadi. Boshqalarini ham ko'rishingiz mumkin. Umuman olganda menga salgina noodatiy mana shunday aksessuarlarni sizga ko'rsatish, chunki nima haqida gapirsam ekan deb o'ylab qolaman, lekin sifat jihatdan mana kadrlar bilan ham ko'rishingiz mumkin. Sifat jihatdan yaxshi, qo'lga yoqimli, mishkalari ham chiroyli hamda qulay. Demak, mana bu mishkani sizga sovg'a qilamiz. Juda ham sifatli, maza qilib ishlatadigan, maza qilib o'ynaydigan mishka yoki sichqoncha 850 ming so'm turadi. Albatta, bu hozir endi yangi emas, chunki buni ochib ishlatib ko'rdik sizlar uchun. Lekin ko'p ishlatilmagan, urilmagan, qirilmagan, kraska tegmagan. Buni yutib olish uchun nima qilish kerak? Albatta, bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lasiz. Mana bu yerda subscribe tugmasi bor, podpisatsiya tugmasi bor. Uni bosasiz. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bu videoga, mana shu tomosha qilib turgan videongizga like bosasiz-da, izohlarda o'z Instagram username-ingizni qoldirasiz. Chunki biz sizni tekshirishimiz kerak. Mana bu mishkalarni bizga taqdim qilgan Interbrands do'koniga ulanganingizni. Demak, paka-paka ulanish shart emas, ya'ni Instagramga, lekin agar ulanmoqchi bo'lsangiz, paka-pak Instagramni ham qoldiramiz. Buning natijalari 10 kundan keyin e'lon qilinadi. Balki jonli efirda, balki random orqali Instagramda, u ham jonli efirda bo'ladi va bu mishkani uning g'olibiga topshiramiz. Demak, sizlar bilan Umid Gafurov edi, paka-pak loyihasining boshlovchisi. Bilasizki, bugundan boshlabmiz. Endi bizda bir nechta boshlovchi bor. Boshqa rubrikalarimiz ham paydo bo'ldi. Bu videolarni ham tomosha qiling. Bizga mana shu qurilmalarni taqdim qilgan Interbrands do'koniga katta rahmat. Agar Interbrands do'koniga borib, biz paka-pakdan keldik desangizlar, endi bilmadim, skidka berishadimi yo'qmi, lekin xursand bo'lardi Umid Gafurov. Va ular ham xursand bo'ladi albatta. Shu bilan tugadi. Sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Bu mishkani YouTube olmoqchi bo'lsangiz ham like bosing. Kanalimizga obuna bo'lishda davom etting. Endi yil oxirigacha 100 ming qilish sal fantastikayu, lekin umid qilamiz, orzu qilamiz va sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr. Paka-paka. Voy, nimadir ochilib ketdi. Aytgandek, sizda mana shunday tipdagi klaviatura bo'lsa, bu mishkalarni xarid qilganingizda ichida mana shunday qo'shimcha knopkalari bo'ladi. Zapasnoy uni o'rnatib, biror bir joyiga ularni aynan qaysidir programma ochilishiga qo'yishingiz mumkin. Hozir endi bu klaviaturani buzib turmaymiz, chunki omonat kelgan, uni qaytarishimiz kerak, lekin mana shunday sizda ikkita tugma bo'ladi. Retro versiyasida qizil tugma, qora versiyasida qora va oq tugmalar.